Bugün bizge tuncu bulup leksiya sözler kıldıgan leksiyacımız Gülşen Abdülkadir Hanım. Gülşen Abdülkadir Hanım bizge milletning taqdirida Uyg'ur kalimasining kuchi degan temada leksiya sözler kıldı. Qani sahiblarım. Assalamu alaikum. Dünyanın qaysi joylardan vatan millatning taqdiri ustida o'ylash uchun, munaqasha qilish uchun va birlikda bir yo'l va tadbir tepish uchun kelgan qarindoshlar, bultur biz musha yig'ilib Uyg'ur aql ombirininki aql ombir qurilishi fundamentining birinchi keskin qo'ygandik. Nayt muvaffaqiyatli holda bugün biz ikinci kesigini qo'yish uchun bir yig'ilib o'tirdik. İnşallah Xudoyim buyursa biz shu Uyg'ur aql ombir qurilishimizni bitirgan vaqtimizda o'zini atalmış Mr. Gao deb atagan Bejongdagi Xitoyning aql ombir qurilishining mutaxassisi shu Mr. Gao butun dunyoga jakalayotgan bir yoqdan qirg'inchilik qilib berib, bir yoqdan Şinjandagi Uyg'urlarga oid baxtli yashayotdi degan safsatalarga butunlay hadiya bergan bo'lamiz. Dunyoning hech qanday yerda unday gapni qilmaydigan bo'ldi. Shuning uchun men oldi bilan Uyg'ur Project bu faoliyatni uyushtirgan Uyg'ur Project fondiga alohida rahmat aytaman. Erkin akimizga alohida rahmat aytaman. Bugün qaysilar bilan mening 5-fevrel arxivleri namlıq kitabım ve Don Quixote ve Sancho Panza Uygurlar degan namlıq maqala toplumum ve yanıdan neşrden çıkan şu Vatanga vizam yok. Vatanga vizam yok mavzuluq maqala temsilki maqala toplumum sizlerle biz görüşürüz. Şundaq vatanga vizam yok. İnan. Vatanga vizam yok. Vatanga vizamның buluşunun qalmayman. Kitabımın aqısını aslanlar şundaq da yazılgan. Vatanga vizam yok ya, ama vatanga yazganlarım var. Vatanga bir günü şu yazganlarımның barlığalıqıga vatandaki ailelerine kitapxanalardan yazganlarımның orun aldığalıqıga işencim kamil. Ben bir Instagram okuyup gittikeme Kanada'dan keyici avazlarım tutub bir təsdiq yapıb atma. Ben vatanga beriş üçün viz iliş jarayonida Xitoyga yo'llangan Uyg'ur davasının ki obrazını tasvir etkizib qo'ygan bunday ishlarning bo'lib kelishining oldini olish uchun men shu 2003-yil vatandan yo'lga chiqishdilar. Bas kemasi yo'lga mangan. Bu yolda ben özgür bakmadım. Bu yolda azıcık cimrivatma Allah'ım şu yolda meşka nisip kısın. Ben bugün sizler antiman milletman takdirde Uygur kelimesinin küçü. Bu leksiyanımdaki asas məqsidi növbətdə bir xil nurgulluğan kelimelerin arasında qovalışıp bağın, xəyalışıp qeyvatqan Uygur kelimesinin aslında biz üçün qanchalik bir kelime ekanligini yana bir qaytib bizning Uyg'ur diasporadagi Uyg'urlarning samimiy sepish. Men asosan leksiyarimniki kirishdan burun azroq bir warm up kirish nemis qilmoqchiman. Bir jumladan. Ama şu düşmanımız Xitoyniki dağ siyosatchisi, siyosiy qo'mondonning Şüphatçılık davridagi shu şüphatçılıkning eng asosli siyosiy qo'mondonlaridan biri bo'lgan Savsav shunday deydi. Bir mukammal qalam egisi, bir pishqan qalam egisi 10 ming askarga barobar. Bu gapning bek kuchi bor gap. Bu gapni hozirgacha 21-asrdami Xitoy mushu nimani ishlatyapti, mushu siyosiy taktikani kuchga qilib Savsavning mushligini foydalanib tahlil qilib kelyapti. Shuning uchun bizning qalamkashlarimizning turmalarda bo'lishi, zindonlar tashlanishi,
Halide İsrail, Erhat Tursun, Yalqın Orozek qatarlıq qələm ilgilərimizdən, ilim ilgilərimizdən zindallarda buluşduğun səbəbi şu. Ondan başqa bir millətin təqdirinin özünün qələmində təvrəb geçişinin Xitay hazır şunda qoxub gəldi. Şunun üçün tarixlərimizdən, özümüzdən qolladığımız yazılışdan qoxdu. Maqal tarix ilmi əsərlərinin öz qolumuzda vücud, qələmimizdə vücud çıxışdı. Şunda qoxub gəldi. Çünki bir qələmnin təvrişi Xitay üçün bir ziminin təvrişidək çoğun rol oynayılğan olub, zimin təvrigəndən keyin bütün nərsi qaytadan başlanıb, bir təvrəşdən keyin yeni hayat başlandırılıq üçün Xitay bunu oldum və qoxdu. Müşür Savsalının fəlsəfəsi boyunca ötqaqda bugünkü müşür dəvr və bizə, biz namlıq kitabqa qələm təvrətkən 38 qələmkeş, 40 qələmkeşim deyilib, 200 min əskərli var. Sizlərin insanlar boz gerek ötkəncilmən bir şeydə bizden fikir, ideya və düşüncələrimizdən intayın mühimliği, ilğar fikir, ilğar ideya düşüncələrinin ilğar hərəkətlər yetəkçilik qıldığanlığı, ilğar ideya və ilğar fikir, ilğar düşüncə bulmağa vaxtıda qorallıq güreşlərimiz, qorallarımız boğa vaxtıdımı, bu qorallarımızın özümüzge qartılıb qaldığanlığı haqqada gep qılğan, söz qılğandım. İkinci Dünya Uruşı üçüncü çoğun ziyan tatqan Yaponiya bilan Germaniya aql ambir qurish arqali, aql fikir tushunchalarning ambirini qurib chiqish arqali, aqlni to'plash arqali yana qaytadan dunyodagi ilg'or davlatlar qatorida o'rin oldi. Shuning uchun bugünkidek aql ambarlar birga kelgan yig'inlarning intayin ahamiyatiga. Ondan boshqa men yana bir sizlarga kirişte deyilən sözüm bir cümleden Kanadadan geldim. Kanada'nın marifi intayın ilğar bir marif. Dünya boyunca en aldın qatar turdu. Dünyadaki üniversitelerin rətküstüzğanda Kanada'daki 7 üniversitet şunda qatar tuzluq geldi. Bunun iki sebep nime? Bunun iki sebep İngilizce etmende critical thinking. Türkçe degen vaxtıda eleştirel düşünceler. Yani bir meselelerini qo'chib, so'rib, savol qo'yish orqali bunday tushunish, faqat tubtuzdan tushunib qilish emas. Shuning uchun biz vatan qurimizda aytganimiz albatta critical thinking, shu turishda bo'lganda eleştirel düşüncelerge sahip bo'lishimiz kerak. Bunday düşüncelerge sahip bo'lmagan millatlarning vatan qurishi ehtiyoj bo'ldi. Endi yana birisi biz növbətdə iki nərsini soraqdatımız, birisi Xitayın soraqdatımız, ikincisi özümüzü soraqdatımız. Mən şunçilik ümidlik yaxın gələcəkdə Xitayın soraqdatış axırışıdır. O çağda biz özümüzü soraqdatımız. Özümüzü soraqdatqanda nemin soraqdatımız, biz ünlüvatqan dinimizi soraqdatımız. Soraqdatqa vaxtıda tarixlərimizi soraqdatımız. Tarixlərini soraqdatışdaki məqsədimiz tarixninki bugün üçün xizmət qilish çoğun rol bulmuşmu? Ama dünya tarih karşınaydı nurime bahsaldı. Nurgun üniversiteler tarih fakülteleri kurdu. Tarih tədqiqatçılarına maaş verip işletildi. Bunun sebebi tarihteki hatalıklarımızdan dini ve başka siyasi hatalıklarımızdan tekrarlanıp kalmasıdır. Bugün üçün yanı tekrarlanıp kalmasıdır. Tarihini iki xil öğrenişimiz gerek. Birisi tarihini yazıp öğrenişimiz, yani birisi qo'chib, so'rib, tek-tekidan xuddi polon ilashtirganda, suqashni so'rganda, bizdeki suqash so'rsa o'xshaydi, polo qo'rsa o'xshaydi degan bilan so'rashimiz kerak. Hargiz tarixlarimiz bizning ayollarning bir bolon tizib qo'yilgan kristal ishkaga o'xshash, tekin olmaydigan yoki qarshi olmaydigan, papa hay deydigan birinin bo'lmasi kerak. Buni kallamizdan ait aniq qilishimiz kerak. Yani birisi biz fakat ma'rif ve ilim pembelerle özümüzü qutuldıralaymiz. Müşü mening kirişdagi sözüm. Endi işleyelim başlayman. Vaqtim 30 minutda qisqa. Kirishimga birmuncha vaqtim ketdi. İştiyrak so'zlarga kirishman. Muqaddima qismi Uyg'ur kalimasining kuchi. Shu haqida so'z bo'lganda biz atom bombasi, yadro qurolları, bir davlatning harbiy va askariy iqtidoriga oid texnik kuch, shundaqla iqtisodiy omillar
aqliy omilga oid yuksak taraqqiyotlarni ko'z oldimizga keltiramiz. Undan boshqa biz yana real turmushimizda dunyoning tortish kuchi, zehnning kuchi, tushunchalarning kuchi, bilimning kuchi, sevgining kuchi, saltanatlik va kuchli imperatorliklarımızdan bizga qoldirgan ma'naviy kuch qatorliqlarni bayqaymiz. Söz, ibora va kalimalarning kuchi bor. Bir millatning taqdirini belgilashda shu millat egalarining o'ziga so'zlagan so'z kalimalari, ijtimoiy taraqqiyotda so'zlagan so'z kalimalari, shundaqla dunyoviy siyosiy sahnalarda so'zlagan so'z kalimalari intayin muhim ahamiyatga ega. Bir yaponiyalik olimning suv molekulalariga ijobiy va salbiy so'zlarni so'zlash orqali ilib borgan so'z va kalimalarning kuchiga oid tajriba hammamizga ayon bo'lsa kerak. Bu olim suv molekulalariga shayton va nafrat degandek so'zlarni so'zlagandan keyin to'ng'iltilgan suv molekulalari nihoyatda sart bir shaklga kirgan. Buning aksicha go'zal va chiroyli so'zlarni so'zlagandan keyingi suv molekulalari bo'lsa intayin chiroyli bir shaklga kirgan. Uyg'ur xalq cho'chaklaridagi yerning tashimchi kalimalarning tashnimi eritib oladigan kuchi borligini ko'rsatib turibdi. Kalimalar, ya'ni so'zlar sehrdir. Masalan, Google Uyg'ur kalimasi Xitoyning intayin bayon qilgan Uyg'ur uchun eng qimmatli sehr kalimadir. Google Uyg'ur kalimasining har bir chekilishi Xitoyning ko'ksiga urilgan bir xanjardek kuchi bordir. Google Uyg'ur kalimasi xuddi dip qilib silayotgan yurak harakatini eslatadigan simbollik so'z bo'lib, u Uyg'urlarning mavjudligini bildirdi. So'zlar qo'limizda bor bo'lganni yo'q qilib o'talaydi. Yo'q bo'lganni bor qila oladi. Masalan, Uyg'ur va Google Uyg'ur kalimasi Google qancha ko'p chekilsa, dunyoning diqqatini shuncha ko'p Uyg'ur tarafga tortadi va qaratadi. Buni aksicha Uyg'urlarning Google Uyg'ur degan kalimaning o'rniga Google Palestin degan iborani qo'llanganda Uyg'ur markaz bo'lgan xalqlik kuch Uyg'ur masalasiga, dunyoni jalb qilish kuchi Uyg'ur masalasiga emas, faqat dunyoni jalb qilish kuchi Falastin tarafga chaqnab ketadi. Kalimalarning yo'q qilish kuchidan mushu yerda. Shundaqla yo'q bo'lganini baqila oladi. Kalima va so'z jumlalar tafakkur qildirdi, qayg'ulantirdi. Masalan, Manas daryasi bo'yidan qaytish degan bu kalima bizni millat o'z sifatimiz bilan ochiq hasratlantirdi, to'lg'antirdi, tatqizdi va tafakkur qildirdi. Kalimalar kuldirdi. Masalan, Kanada parlamentidan chiqqan 10 ming Uyg'urni Kanadaga akilish qarori, Amerika parlamentida e'lon Uyg'ur majburiy emgakini o'z ichiga olgan Uyg'urlarga oid qarorlar, dunyodagi 10 dan ortiq davlatning Uyg'urlar erkiy qirg'inchilikka uchrayotdi degan qarorlar. Kalimalar qiziqtirdi, ijod qildirdi, bir narsalarni o'rgatdi. Masalan, Xitoy Uyg'ur qirg'inchiligiga yo'l qo'ygan 2016-yildan e'tiboran chet ellik Uyg'urlar xalqaro o'lchamlar bo'yicha qanday da'vo qilish kerakligini o'rgandi. O'zgarish o'rtada Uyg'urlar haqida imzo to'plash, guvohlik berish, parlament a'zolariga xat yozish qatorliq harakatlarda undan boshqa Media Uyg'ur, bir qadam bir ovoz, oilam qayerda qatorliq harakatlarda kalima va so'z iboralarining kuchi dunyoning diqqatini Uyg'ur masalasiga chekdi. Kalimalar yana g'azablantirdi, isyon ettirdi. Masalan, Barin G'ulji inqiloblari, Shavgan voqeasi, 5-iyul o'limchi qirg'inchiligi bizni g'azablantirgan, ko'chalarga to'ktirgan, BDT musofirlar mahkamasining ishini chektirgan, chet ellarga ketib chiqib Uyg'urlarning siyosiy taqdiriga oid yangi yo'l izlashimizga sabab bo'lgan edi. Hatto kalimalar bir millatning taqdirini o'zgartirib ketdi. Masalan, yozda yig'inda chiqqan qaror Uyg'ur millatining umidini yo'q qilib, bizni Xitoyga bog'liq bir mustamlika qilib qo'ygan edi. Yalta yig'inda Roosevelt, Churchill va Stalin qatorliq 3 kishining og'zidan chiqqan kalimalar Uyg'urlarning emas, balki dunyoning taqdirini o'zgartirgan edi. Hatto kalimalar jang e'lon qilindi. 1863-yilda qurilgan Ilis sultonligidan mingga yaqin askar bilan panohlik tilagan
Qazoqlarning raisi Tazabek törünü Çarosya özleriga ötküzüp berish talabı oldu. Ötküzüp vermemiz degan bir kelimenin tugban teshidek ig'ir vazni va kuchi bilan Çarosya ili sultonligiga jang e'lon qildi. Yangi qurilgan ili sultonligidan iborat bir Uyg'ur davlati mag'lub bo'ldi. Xitoy tavalligida turmalarga, jazolarga, hatto o'limga boshlab borgan kelimeler. Sharq Turkiston, Uyg'uriston, Ay 30'lık Gök Bayrak, Erkin Asya Radyosu, Dünya Uyghur Kurultayı, Kur'an-ı Kerim, Esselamu Aleyküm, Cey namaz, ezan avazı, roza, namaz, bıçak, hicab, Allah'a emanet, sakal, meşrep ve yan nurgun kelimeler. Eğer bu sözler Xitay təvəllüdü sözünü qalğanda Uygurlar türmələrə taşındı, hatta ölüm cəzası hüküm qılındı. 70-ci yıllarda cemiyetimiz işçiden çıkan bir Qayso degan Qunaqın Bay degan Qunaq dadam deb aytdik biz. Açıq Qunaqın Bay dadımızmı? Faqatlar rahbilar satqanlıq üçün ölümge hüküm qılınğan. Chet ellarda Uyg'urlarni o'zaro jangchilarga sevib kelayotgan kelimelarning kuchi aql so'zlayotgan Uyg'ur kalimasining kuchi aql so'zlab kelib men sizlarga chet ellardagi Uyg'urlarni o'zaro jangchilarga sevib kelayotgan kelimelar haqida to'xtalman. Sharq Turkistonmi, Uyg'uristonmi, Shinjongmi, qurolli kurashmi, avtonomiyami, mustaqillikmi, kishilik huquq, Simin davası, Indigenous people, sürgün hükümet, Uygur'a vakil kılalmaydı, 10 bin imza, cihad, Suriye, Karçımbel, Palestin, Hamas, İsrail, bu kelimeler içinde sürgün hükümet bilen Indigenous people kelimesi inten meşhur bulup yakında bu vaktiki cengicilerle asasen dünyadaki çetelerdeki diasporadaki Uygurlarını özara cidel macerasıyla işkil bölüş, Xitay'a karşı boğan gücümüzü parçalaş rollarını oynap geldi. Şimdi kelimelerin tasavvur gücü birinci, markalaştırılgan kalpak kelimeler. 10 çeyrelik milletçi, Şujoncuiçi, çetki bağlangan unsur, Pumiçi, Pan-Türkis, Pan-İslam, Kavapçı, Yavayi, terörçi, dini esabi, koçun ötken çaşkanı ur kılış, asmanlı torgen kapkan, üçkıl güç, milli bilginci, kanunsuz dini faaliyet, devletten birliğin parçalaş korungoçi, işgüzümü çıkardır. Bu kelimeler 1949 yılda Xitay hakimiyeti Uygur zamanını besip alğandan buyan Uygur halkını qarlaş üçün kullangan kelimeler bulup, Xitay zamanı içindeki Uygur bulmagan her qandaq bir millet bu kelimelerini işitken zaman bu söz demisinin Uygurlar üstüde buluvatqanlığını istilalaydı. Şundaqla bu selbi kelimeler xuddi Somali gölülərə selbi söz bilen Somali gölülərini selbi söz bilen to'nglatganda yüz bergen şekilde Uygurların ruhi dünyası akıllı yüzge tepçiydi. Bu kelimelerin gücü akıllı 80 yılga yakın vakitte Xitay hakimiyeti Uygurlarını kontrol kılıp geldi. Şundaqla dünyaya Uygur degan bir milletinin nəhayət korkunçluq, yavayi, mağripsiz, radikal millet ekanligini bildirip, eğer Uygurlarını özleri kontrol kılıp durmagan şaraitda dünyaya balay afet bolduğanlığından ibaret teşviqatını nəhayət muvaffaqiyat mandırıp geldi. Kelimelerin tasavvur gücü ikinci. Uygur kimligideki mahiyet kelimeler. Çimen doppa, tumak, atlas, mukam, kipek yolu, tuttar, tambur, satar, tat, Uygur usulü, teklimakan, langman, polo, ay 30'luk Gök Bayrak, Hun, Oğuzhan, Atilla, Göktürk, Türk Handalığı, Koca Uygur Handalığı, Karhalla Sulalsı, Yaken Uygur Handalığı, Ahmetcan Kasimi, Karkurum, Temartak, Pamir, İli Deryası ve yanım nur olan kelimeler ma'lum zo'ravon hukmronliklar tarafidan ma'lum siyosiy maqsad uchun qalpoqlashtirilmagan saf eski ma'nodagi kelimeler bo'lib, Uyg'urlarning asli mohiyatini, qayerda yashaydiganligini, nimalar qiziqadiganligini, madaniyati, qurg'on saltanati hamdardliklarini ifodalab, Uyg'urlarning ruhini o'stirib, xuddi Somali tilidagi chiroyli so'z bilan to'g'ritilganda, go'zal tusga kirgandek Uyg'urlar chekinida
tebessüm paydo qilib keldi. Kelimelerning tasavvur kuchi 3-chi jazo lageri kelimeleri. Yo'lbos o'rindiq, qizil naqsha, elektronlik toksim, yuz tunish texnikasi, qurolli harbiy saqchi, taqsim o'tyer, moma, shovgurush, ko'yzavakshan, qo'shmaq tuqqan, kamir, ismi bilan emas, nomeri bilan chaqirilish, qiyiqistaq, ichinishli ovozlar, elektronlik do'ppa, elektronlik balay, elektronlik kaltak, bola tushirish operatsiyasi, 18 yoshli qizning odat to'xtab ketish, noma'lum dori ichish. Kelimelerning tasavvur kuchi 4-chi namoyish kelimeleri. Tushunchalarimiz, his-tuyg'ularimiz, harakatlarimiz, xarakterimiz, taqdirimizni shakllantirdi. Chet ellarda ilib berayotgan namoyishlar va namoyish qatnashayotgan ham qatnashmayotgan kishilarning xarakteri mana shunday shakllangan. Uyg'ur millatining taqdiridimi ham shu xarakterlarning mohiyatini ko'rilgan asosda Uyg'ur millatining taqdirimi ham shu xarakterlarning mohiyatini ko'rilgan asosda bichilib chiqdi. Qanxo'r Xitoy qirg'inchiligini to'xtat, Google Uyg'ur, Uyg'urlarga erkinlik, Xitoy oilam qayerda, fashist Xitoy, terrorist Xitoy degan shiorlar va og'zimizdan Uyg'urlar haqida chiqqan har bir sada dunyoning nazarini Uyg'ur masalasiga qartdi. Buning aksiga biz Falastinga erkinlik, terrorist Isroil va boshqa shiorlarni tug'ilgan vaqtimizda Uyg'urlar qartilayotgan kuchni Falastinga ag'dirib qo'ygan bo'lamiz. Masalan, qanxo'r Xitoy qirg'inchilikni to'xtat degan bu kalima mohiyatda Xitoyni intayin beyaram qilgan bir kalima bo'lib, Xitoy qarta to'langan har bir namoyish kalimasining kuchiga sal qaramang. Xitoy bu kalimani qo'llanayotgan namoyishchilar qo'shini odam sonining oz ko'pligiga qarta o'zining Uyg'ur strategiyasini belgilab chiqdi. Shuni bilishimiz kerakki, har bir hukmron uchun o'z hokimiyatiga qarta aytilgan yumg'oq sichishli kalimami uni beyaram qildi, vahimga soldi, gumonlantirdi. Hükümranlığının lanışıp kalışının ensiraş psikolojisi şekillendirdi. Kanuni Sultan Süleyman'ın öz oğlu Mustafa'nı boğup öldürüş vesvesesiyle başlayıp bağlan dəlmişi vəhim idi. Şu an Uygurlar için namoyish kelimeleri intayin mühim bulup, namoyish bizge eşki bir yardım qılğan ahval asıdımı vicdanımızdan bizne to'g'ridan söylep çıkışını ibaret. Neticede fakat vicdanlık milletlerle vatan quralaydı. Mevlana kelimelerin küçük hakkında toxtulup şundak deydi. Kelimlerimle yüksel avazını emas. Yağmurdur çiçeklerini üstürgen bildirmem emas. Bir millet egelerinin millet boluşup bilen öz-özlük sözlügen sözleri ve kelimeleri intayin mühim. Hem de benim 5 minut vaktim kaptı. Kimki kelimelerini küçük söyleyemem. Kelimelerin tasavvur küçüğü 5-ci. Lev Tolstoy'un Anna Kareninası. Meşhur Rus yazgıcısı Lev Tolstoy'un kelimelerinin küçüğü bilen yaratılgan Anna Karenina obrazının reallığı mevcut bulunmayan bir xiyali obraz ikənligiga ahırda yazgıcı Lev Tolstoy özünü çelmey qalgan. Anna Karenina'nın poyezinin astına özünü taşlaydigan qo'llar kelganda Lev Tolstoy'un qalamini tashlab Anna, to'xta, poyez o'zini atma deb yugurib uyga chiqib ketganligi hikoya qilindi. Mana bu kelimenin küçüğü. Paydo qilgan ta'siri. Bizmi vatan obrazi kalimalarimizning kuchi bilan qalbimizda shundoq jalandiraylikki, vatanning beshiq kun tushganda ah vatan degancha uyimizdan chachab chiqib ketadigan holatga kelaylik. Har vaqt ishimizdan qalbimizda keladigan sadoga ishonishimiz lozim. Chunki bu sado hech bir zaman bizga yolg'on so'zlamaydi deydi. Yazuvchi Lev Tolstoy. Endi oxirgisi 1 minut tugaydi. Kelimelerinin tasavvur küçü 6-cı, zikirnin küçü. Zikir mahiyet cihatte Kur'an'ın yeni bir atılışı. Zikir Kur'an kelimelerinin küçü. Zikir kelimelerinin küçü insan ruhiyeti bilen birleştirilip, xuddi suyqash qo'yilgandek yoki so'rilgan vaqtida hech qanday bir kuch mag'lub qilolmaydigan ruhiy ustunlikka erishadi. Xitoy turmalarida yetayotgan Uyg'ur qahramonlari mana shu zikrdagi kelimelerinin küçü bilen Xitoydan iborat bu tang'darsiz zolimga pisand qilmay yashayotdi. 5-Yo'ral G'ulji inqilobining qahramon shehidi 23 yoshli Abduxoliq Abdurashidning o'lim maydonidagi xuddi hech ish bo'lmagandek tamkin oldi. Xitoyning qilchi maslikdagi turishi kalima shahodatlarning va zikrning kuchidan kelgan. Duo kalimalarning kuchi shunaqla chaqirib kelish
namaz ve dua kelimelerinin gücü arkalık tileklerini reallık aylandırış kelimelerinin gücü ve zikir hakkıdır. Namaz ve dua kelimelerinin gücü arkalık tileklerini reallık aylandırıştan ibaret bulup kelimelerinin gücü ve zikir hakkı toxtalğanda onun nəhayətən çonqur ve ayrım kam bir tim ikənligi bulduğunu hemimiz esqib turibmiz. Xatime. Biz bu Uyghur kelimesini bir ağamçı deb düşünəylik. Ve bu ağamçını Uyghur deb tartaylik. Neticede Uyghur kelimesinin sekirip arqılıb dünyanın Birleşken Devletler Teşkilatı'nı, Avrupa Birliği'ni, Hattat ülkesi ıxlavatqan Müslüman qeyrandaşlarımızı, Türkiye milletlerini ve bütün dünyanı Uyghur degan bu kelimenin etrafını toplaydık. Google Uyghur kelimesini Uygurlar mevcutluğunun yürü gidip işleydik. Bu Google Uyghur tıp.